stop that little mouse, cause I'm an albatross. Barchaga assalomu alaykum. ATV ekranlaridan namoyish etilgan serialda Xarkes Miran rolini ijro etgan aktyor aslida kim? Bugun sizlarga u haqida qiziqarli ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilaman. Akin Akinozu 1990-yilda Anqarada tug'ilgan. Bo'yi 180 cm, 76 kg vaznli. Jigarrang ko'zli va fe'li injiq. Aktyorlikda o'qib bo'lgach, aktyor serial va badiiy filmlarda ishtirok eta boshladi. Akin Akinozu ilk bor Azrail filmida 2014-yilda paydo bo'lgan. Do'stlarning do'stlari yaxshi, Muborak asr yuzi, Poytaxt Abdulhamid serial va kinolari orqali juda ko'p muxlislarga ega bo'ldi. 2017-yilda Akin Akinozu TRT1 ekranlarida namoyish etilgan Aslan Aylem nomli serialda bosh rolni o'ynaydi. Serialda Burchu O'zberik bilan sherik bo'lgan. Aktyor o'zini ancha yaxshilagan va 3-mavsum Poytaxt Abdulhamid teleserialida o'ynagan. Umer xarakterini ijro etgan. Akin Akinozuning 5 ma'lum xususiyatlari. Birinchisi, sport bilan shug'ullanadigan Akin Akinozu sportga katta ahamiyat beradi. Ikkinchisi, u o'qish va yozishni yaxshi ko'radi va oilasi, do'stlari bilan vaqt o'tkazishni yaxshi ko'radi. Uchinchisi, u fursat topganda ijtimoiy tarmoqlarda yozilgan izohlarni o'qiydi va o'zini axloqli ekanligini aytadi. To'rtinchisi, AQShda Kaliforniya Berkli universitetida matematika bo'yicha o'qigan. Biroq u bunga mos kelmasligini angladi va san'atga qiziqdi. 5. Akin Akinozu u uchun tashqi ko'rinish va iste'dod bir xil. Buning uchun ikkalasini ham xohlaydi. Video sizga yoqqan bo'lsa like bosing va bizga obuna bo'ling. Kommentariy fikringizni yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.